Tamam bor ekan, to'xta. Boshimizda eng yaxshi. Akaboy, to'lanib. Oltin medal bilan Abduqayum Aqidaxon taqdirlanadi. San'at yo'nalishi bo'yicha oltin medal bilan birinchi kurs talabasi Akbaraliyev Bunyodjon tabriklanadi. Tabriklaymiz barcha mana shu g'oliblarimizni. Ularga yana bir bor ijodiy yo'nalishda to'xtamanglar. Mana kecha o'zi talaba bo'lib turib, qancha joylarga borib turib, o'zini mohir darslarini ko'rsatyapti. Shuning uchun hammalaringizga yana bir bor rahmat. Hozir mana xatoliklaringizni berishib, bular katta vaqt kesib bera olmadim. Shuning uchun barchalaringizni yana bir bor tabriklagan holda, shu biz uchun qadrli bo'lgan hurmatli Rustam akamizga berganimizda o'zimiz sovg'amiz bor. Mana shu tashakkurnoma bilan sovg'amiz qabul bo'lsin. Ular bilan birgalikda bu asarimizni yakunlay deb jo'shqinlik bilan harakat qilayotgan mana shu do'stimiz Javohir Jodiyor Mansourdan biz o'zimizni esdalik sovg'amiz sizga. Bu esdalik uchun. O'quvchilar, o'quvchilarimiz oldida yana bir bor katta tashakkur bildiramiz. Rahmat, mana kecha qaytib ketdingiz Toshkentga, bugun ataylab yana keldingiz, ertalab soat 6da Qozog'istonga uchishingiz kerak. O'zim shu ko'rib, yana adolatli baholab, birma bir yana bir marta ko'rib chiqayin deb. Master klasslar hali davom etadi. Mana Javohir aka kecha o'zimizni endi faxriy ustoz, faxriy a'zosi bo'ldingiz sizlar. Rustam aka. Mana 2 kundan beri maktabda master klass o'tkazyapmiz. Manimcha, o'quvchilar ham juda ham xursand bo'lishdi kecha. Sherxonlik kecha kechqurun ham soat 8da kelsam, mahorat darsi avjida. Ular ham she'r aytib, ham qo'shiq aytib, hammalari bitta oiladay bo'lib, bu Javohir ham havas qilib bizni o'quvchilarimizga yaxshi bir baho berib, hammasi nafaqat rassomchilikdan, balki boshqa san'at turlaridan ham xabar bor ekan, serqirra, iqtidorli o'quvchilarimiz bor ekan deb juda bir yaxshi bir baho berdilar. Katta e'tirof qolamiz. Sizni qo'lingizdan mana shunday faxr biz o'quvchilarimizga, bizni maktabimizga tashrifingiz, viloyatimizga tashrifingiz o'zi o'zi sharaf. Shuning uchun sizga shuhrat. Kirganingizda chiroyli rang-barang bo'lib turadi interyerni ichi. Chunki tepada vitraj bor, quyosh nuri tushganda ichkariga qanaqa ranglarni o'ynab beradi. San'atga qiziqarli. Buzilmasdan qalin bo'lib ketgan joylarini qurigandan keyin skapel bilan tekis qo'ysangiz. Kelay Sa'diy, kel Hayyom, tortinma oshiq Uvays, marhabo gulgul ayyom, mug'bachalik qilar Qays, chayib ol yuzing mozi, ruhlar tushmish samodan, musiqada Sheroziy, raqsida Shahrizoda. Oyi, men keldim. Eshityapsizmi, oyijon? Men yana keldim. Qarang, oyi, tag'in ko'klam kirdi. Esingizdami? Har yili bahor kelishi bilan sizni dalaga olib chiqardim. Siz charaqlagan oftobni, ko'm-ko'k maysalarni, tiniq osmonni ko'rib quvonardingiz. Esingizdami? Nevaralaringiz olib kelgan boychechaklarni ko'zingizga surtib, omonlik, samonlik qilardingiz. Bugun o'zingizning ustingizdan boychechaklar o'sib chiqdi, oyijon. Yo'q, yo'q, oyijon, yig'layotganim yo'q. Hozir o'tib ketadi. Bilaman, men yig'lasam siz bezovta bo'lasiz. Hozir o'tib ketadi. Mana, bo'ldi. Ertalabchi, oyi, yomg'ir yog'di. Qattiq yomg'ir yog'di. Siz bahor yomg'irini yaxshi ko'rardingiz. Keyin oftob chiqib ketdi. Qarang, oftob charaqlab yotibdi. Esingizdami? Siz menga oftob haqida cho'pchak aytib berardingiz. Mana o'sha oftob charaqlab yotibdi. Ko'ryapsizmi? Esingizdami, oyi? Siz ukamga alla aytib berardingiz. Men allaning ohangiga mast bo'lib uxlab qolardim. Men ham o'sha beshikda yotganman. O'sha allangizdan men ham orom olganman, oyijon. Nima qilay, men alla aytishni bilmayman. Qabringizni silab qo'ysam orom olasizmi, oyijon? Yo'q, yo'q, yig'layotganim yo'q. Hozir o'tib ketadi. Mana, bo'ldi. Esingizdami, oyi? Siz bir marta, atiga bir marta o'shanda ham hazillashib, "Men ham kitob qilib yozsangchi", degandingiz. Men esa "Sizning nimangizni kitob qilaman, oyi?" degandim. Xafa bo'lmang, oyijon, men hazillashgandim. Mana o'sha kitob. Yo'q, uni men yozganim yo'q. Uni siz yozgansiz. Men uni qog'ozga tushirib, odamlarga tarqatdim, xolos. Men bu kitobni dunyodagi barcha onalar o'qishini xohlayman. To'g'ri, dunyodagi barcha onalar yaxshi, lekin ularning barchasi sizga o'xshashini xohlayman, oyijon. Rahmat. Kelding, sevgidan ko'ngli qolgan yigitning ko'nglin olding. Soxtalik yo'q senda aslo, so'zlaringni rost sevdim. Yolg'on ekan avvalgisi, buni afsus kech bildim. Soxtalik yo'q senda aslo, so'zlaringni rost sevdim. Yolg'on ekan avvalgisi, buni afsus kech bildim. Dildagi dardimga davosan, chin muhabbatga arziysan. O'tmishimni unutdim, xasta ko'nglimga malhamsan. Dildagi dardimga davosan, chin muhabbatga arziysan. O'tmishimni unutdim, xasta ko'nglimga malhamsan. Seni uchratdim kulgan, ko'nglimning cho'g'i so'ndi. Osmondagi oydan so'ra, oydan ko'ra seni sevdim. Sadoqatingni hurmati sevaman bor umrim bilan. Vafoli xayoli yor bo'l, taskin toparman qalbim bilan. Dildagi dardimga davosan, chin muhabbatga arziysan. O'tmishimni unutdim, xasta ko'nglimga malhamsan. Dildagi dardimga davosan, chin muhabbatga arziysan. O'tmishimni unutdim, xasta ko'nglimga malhamsan. Eh, senga qo'llarim yetsaydi qani, sevgimni olardim a'zolaringdan. Bo'yningga ilingan tillolar marjon, visolga yetolmay ko'ngillar sarson. Borimni berilar sen uchun ishon, sevgimni olardim. Yashaydi onamiz bizlarni o'ylab, tun-u kun Xudodan baxtimiz so'rab. Onasi yo'qlar to'ymaydi yig'lab, ona bor dunyoda yashash boshqacha. Yetimlik dardini yetim biladi. Uning bu dunyosi bir kam bo'ladi. O'zidan o'tganini o'zi biladi. Ona bor dunyoda yashash boshqacha. Yeni hayaliler aklımdan çıkmıyorsun Bilal'ım. Sensiz geçe akşamlardan, yine başım balalardan. Mutlu musun aralarda balım? Bilal'ım yaban çiçeğin Bilal'ım, aşkım gerçeğin Bilal'ım, tek sevdiceğin Bilal'ım. Ah yaralım, sen deyin tek kurtulursun, Hazanımsın bahar. Boshqa hech narsaga ehtiyojim yo'q, o'sha yomoningdan ko'nglimni qoldir. Yuzim yuzingizga tushmasin mayli, siz bo'ling dunyoda eng go'zal Layli. Yomon bo'laylik biz eng yomon mayli. Bunun baş belası ve gönül kırası. Ah, aman bize nasip olur inşallah. Boyuna da posuna da bin maşallah. Senden gelecek cefaları, nazları, sözleri, sazları eyvallah. Aman bize nasip olur inşallah. Boyuna da posuna da bin maşallah. Senden gelecek cefaları, nazları, sözleri, sazları eyvallah. Ulug'san, sen xo'jasan Chingizlarga darvozasin ochmagan, Timur Malik orqasidan Sirdaryoga sakragan, muqaddamsan qorachig'im olovlarga sachragan, chiroqlarni ko'rgan cho'pon ulug'san vatanim, shon gulim gul otgan sen, nolom gulim gul otgan sen, yuzing bosib yuzimga singlim dema onamni, ilg'imsan vatanim o'zingsan, sen shoxlari osmonlarga tegib turgan chinorim o'zingsan, ota desam qizim deb bosh egib turgan o'zing, ulug'imsan vatanim o'zingsan, sen shoxlari osmonlarga Vafo endi seni yoring bor, yarashibdi oq libos, yoring ko'rkam senga mos, dili kuygan men xolos, endi seni yoring bor. Layli Laylijon, jon jon Laylijon, ko'zlaringdan yoshlar oqadi marjon. Layli Laylijon, jon jon Laylijon, ko'zlaringdan yoshlar oqadi marjon. Seni sevganlarim rost, mehr berdim balki oz, xafaman sendan biroz, endi seni yoring bor. Sensiz chidolmas yurak, aybim nima ey malak, seni sog'insam kerak, endi seni yoring bor. Dunyoda onam aziz, onamday vatan aziz, bu olamda jon aziz, jondan ham vatan aziz. Onajonim qo'ynida o'ynab kulib yashnayman, ona vatan qo'ynida bulbul bo'lib sayrayman. Onam hamda vatanni ko'zimdayin asrayman, ikkisini hurmatini nazarimda saqlayman. Kelajakda albat men buyuk olim bo'laman, vatanimni dog'ini men dunyoga tarataman. Siz bergan mehrni bermadi hech kim, dard kelsa yonimda qolmadi hech kim, baxtimdan quvonib kulmadi hech kim. Siz borsiz yuragim topadi huzur, onajonim boringizga shukur. Porlaydi O'zbekiston quyoshi, ezgulikka chorlaydi O'zbekiston quyoshi. Porla porla ey quyosh, yaxshilikka o'zing bosh, mash'ali bor qo'llarda uzoq yaqin yo'lda. Otasiz hayot bo'lsa ham ona bor hayotda yashash boshqacha. Onamiz umriga umr tilayman, bir umr tugamas baxtni so'rayman, onasi yo'qlarda uzr so'rayman, ona bor dunyoda yashash boshqacha. Молодец. Yangi sahifa ochib kirib kelding, sevgidan ko'nglim olgan yigitning ko'nglin olding. Soxtalik yo'q senda aslo, so'zlaringni rost sevdim, yolg'on ekan avvalgisi, buni afsus kech bildim. Sendagi dardimga davosan, chin muhabbatga arziysan, o'tmishimni unutdim, xasta ko'nglimga malhamsan. Dildagi dardimga davosan, chin muhabbat.